Samarqandda reydlar o'tkazilayotgan bir paytda Farg'onada yana bir noxush yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Achinarlisi ushbu hodisa o'lim bilan yakunlangan. Gap shundaki, Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Besharq tumanida Mercedes rusumli yuk mashinasi yo'l chetidagi ish mototsikliga yuk ortayotgan 2 nafar fuqaroni urib ketgan. Voqea joyiga zudlik bilan yetib kelgan tezkor guruh mazkur o'ta jiddiy yo'l transport hodisasi sabablarini o'rgandi. Besharq tumanidan kesib o'tuvchi 4K902 avtomobil yo'lining 8-9 kilometri oralig'ida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Mazkur holat yuzasidan voqea joyiga chiqib o'rganish natijasida Yangi qishloq Qashqar yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan Mercedes yuk avtomashinasi yo'l chetida harakatsiz bo'lgan ish mototransportiga makka poyasi yuklayotgan 2 nafar fuqaroni ko'rmay qolish natijasida urib yuborgan. Yuk avtomashinasi haydovchisining yo'l chetidagi mototsikl va unga makapoya yuklayotgan fuqarolarni ko'rmay qolishi oqibatida sodir etilgan yo'l transport hodisasi afsuski mana shunday ayanchli yakun topgan. Ushbu 2 nafar fuqarolar voqea joyida vafot etgan. Hozirda mazkur avtoavariya yuzasidan tergov surishtiruv ishlari olib borilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar.